Furqon o'z. Furqonni nozil qilgan zot barakotli ulug'dir. Bir narsa 2 kundan beri esimga kelyapti. Bir yaxshi amal bor. Bir kishi vafot etsa hamma musulmon birodarlari uchun bir narsa sunnat bo'lib qoladi. Vafot etgan xonadondan dasturxon ko'tarib borib xabar olish. Bilasizmi shunaqa sunnat borligini? Bu sunnatni ayollar bilishadi, sunnat amal deyishmaydi-yu, yaxshi ish deyishadi. Mana shu sunnat o'zi erkaklar uchun sunnat. Afsuski biz erkaklarimiz u joyga borib ovqatlanishni sunnat deb o'ylashadi. U joyga ovqat olib borish sunnat. Ja'far ibn Abu Talib radhiyallohu anhu vafot qilganlarida bu kishini rasul juda ham yaxshi ko'rardilar. O'zi amakisining o'g'li bo'ladi. Bu odamni shu o'ligini rasululloh olib boradilar uyiga. Yosh-yosh bolalari bo'ladi. Bu odamni tanib bo'lmaydigan darajada qirishib olgan bo'ladi. Bitta barmog'idagi dog'idan bilib qolishadi. Shu hammasiga tashvish tushgan rasululloh aytadilarki Ja'farni oilasiga og'ir musibat kelib qoldi. Ovqat qilib yeyishlikka bularda quvvati yo'q. Ovqat qilib xabar olinglar dedilar. Shundan shu narsa sunnat bo'lib qolgan. Birodarlar, biz kechagi kuni namoz haqida gaplashdik. Sizlarga bir ilinib aytamanki, mana shu kitobdan meni uyimda bor. Men juda ham ko'p foydalanaman. Chunki nimaga men to'g'ri namoz o'qishim kerak? Chunki inson namozi bilan Allohga yaqin bo'ladi. To'g'ri namoz o'qishga harakat qilib shu kitobdan ko'p o'qiyman. Uylaringda shunaqa kitob bo'lsa ko'p o'qinglar shuni. Agar bu kattalik qilsa, Xudo rahmat qilsin, Shayx Hazratni Mo'minning Meroji degan kitoblari bor. Kitobning nomini qarang-da, bu hadisdan olingan. Mo'minning Meroji. Namoz mo'minning meroji. Merojga kishi yaxshi chiqish kerak. Menga bugun chiqayotsam domla dedi, siz yaxshi kiyimlaringizni kirib, o'zingizni to'g'rilab chiqasiz ekan, sizni videoga olishar ekan dedi. Birodarlar, namozga kelayotganingizda sizni nafaqat videoga olib turishadi, siz Xudoni ro'parasiga kelib turasiz. Meroj deb shuni aytadi. Boshqacha bir tayyorgarlik bilan kelish kerak. To'yga qanaqa borasizlar? Namozga shunaqa kelinglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ya Robbim. Bizlarni ilmlarimizni ziyoda qil. Gunohlarimizni af et. Ya Robbim, bizlarga foydali ilm ber. Xudoyo, zarar qiladigan ilmdan panohingga qochamiz. Ya Robbim, o'zimizda yomonligimizdan, shaytonning yomonligidan panohing ber. Xudoyo, shaytonning sharridan bu dunyoda ham vafot qilayotganimizda ham u dunyoda ham zarardan Xudoyo saqlagin. Ya Robbim, bizlarni ko'rib turibsan. Xudoyo, bizlarni af et. Hammalarimiz senga iltijo qilamiz. Bizlarni af et. Ichimizda yosh kattalar bor, begunoh kishilar bor. Ya Robbim, ularni barakotidan bizlarni af et. O'tganlarimizga rahmat qil. Farzandlarimizni solih qil. Zurriyotlarimizdan ahli do'zaxlarni chiqarma. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته